assalomu alaykum hurmatli bosh ilmiy metodik markaz komissiya a'zolari hamda hurmatli tinglovchilar men termiz davlat universiteti ijtimoiy fanlar fakulteti dekani pedagogika fanlari bo'yicha falsafa doktori mirzayev mutalif jo'rayevich bo'laman muqobil shaklda malaka oshirish maqsadida talaba yoshlarni kasbga yo'naltirishning pedagogik imkoniyatlari mavzusida mahorat darsi o'tib bermoqchiman o'zbekiston respublikasi prezidentining 2022 ming yigirma yil yigirma yanvardagi 2022 2026 yigirma ikki yillarga mo'ljallangan yangi o'zbekistonning taraqqiyot strategiyasi to'g'risidagi pf 60 son farmoni ijrosi jumladan yoshlarni ish bilan ta'minlash va ularning bandligi uchun shart sharoitlar yaratish hamda ularni vatanparvarlik fuqarolik tuyg'usi kenglik qonunlarga milliy va umuminsoniy qadriyatlarga hurmat ruhida zararli ta'sirlar va oqimlarga qarshi tura oladigan hayotga bo'lgan qat'iy ishonch va qarashlarga ega shaxs sifatida tarbiyalash muhim dolzarb masalalardan biri hisoblanadi mamlakatimizda ta'lim tizimini yanada takomillashtirish sifatli ta'lim xizmatlari imkoniyatlarini yanada oshirish mehnat bozori sharoitida zamonaviy ehtiyojlariga mos yuqori malakali kadrlar tayyorlash jumladan talaba yoshlarni bozor iqtisodiyoti va ish beruvchilarning ehtiyojlariga javob beradigan mutaxassisliklar bo'yicha kasbga yo'naltirishga sharoitlar yaratilishi muhim ahamiyat kasb etadi shu maqsadda ushbu mavzu talaba yoshlarni kasbga yo'naltirishning pedagogik imkoniyatlariga bag'ishlangan ushbu mavzuni yoritishni biz ikkita bobdan iborat shaklda tayyorladik ya'ni birinchi bobi mavzuning birinchi bobi talaba yoshlarni kasbga yo'naltirishning nazariy asoslari deb nomlanadi kasbiy bilim talaba yoshlarga zamonaviy ishlab chiqarish turlari mehnat bozori va kasb talablari bilan tanishtirish kasb hunar metodologiyasi bilan tanishtirish kasbiy maslahat talaba yoshlarni qiziqishlari moyilligi tug'ma layoqati qobiliyati ko'nikmalari oilaviy muhit hududiy shart sharoitlar talaba va ota onalarning istak va xohishlari kasbga qo'yiladigan talablardan kelib chiqib malakali kasbiy maslahatlar berishni tashkil etish asoslarini ishlab chiqish kasbiy tashxis talaba yoshlarning individual psixologik va fiziologik xususiyatlari yoshi bilim darajasi ko'nikma va malakalarini kasbiy moyilligini aniqlash orqali yakuniy tashxis qo'yish kasbga yo'naltirish talaba yoshlarning erkin va mustaqil kasb tanlashni ilmiy amaliy tizimi sifatida ko'rish kerak bunda har bir shaxsning individual xususiyatlarini bozor iqtisodiyoti munosabatlariga bo'lgan ehtiyojini hisobga olish kerak sharqda bola tarbiyasiga alohida e'tibor qaratilgan yaxshi tarbiya ko'rgan kishi nihoyatda ulug'langan sharqning barcha allomalari o'z davrida bolaga mehnat tarbiyasi berish va kasb hunarga o'rgatish bo'yicha e, fikrlarini bayon etganlar jumladan farobiy kasb hunar ahlining axloqiy fazilatlari to'g'risida fikr yuritar ekan kasb hunarni egallash va kamolatga erishish o'z ixtiyoricha havas bilan intilgan kishilar haqiqiy fazilat egalari va haqiqiy san'at egalaridir ular amaliy ish bilan shug'ullanuvchi kasb hunarga berilgan kishilardir dedi. saddi sheroziy esa ilm hunarni hamma narsadan yuqori qo'yar ekan quyidagi hikoyani keltiradi bolajonlarim hunar o'rganing chunki dunyoning mulku davlatiga ishonish yaramaydi oltin kumush ham bu safar diyorida xavfu xatardir yo o'g'ri birdan olib ketadi yo egasi oz oz hashlab tagiga yetadi ammo hunar qaynar buloq va bitmas davlatdir agar hunarmand kishi davlatidan ajrasa na g'amu na ofatdir chunki hunarning o'zi davlatdir u qayerga borsa qadrini topadi mansabiga minib baxt to topadi e, behunar doim qattiqchilik ko'radi va sarqit teradi buyuk mutafakkir abdurahmon jomiy o'z asarlarida kasb hunar va ilm o'rganishga yoshlikdan kirishib yoshlik kuch g'ayratini ana shunga sarf etish kerakligini ta'kidlaydi jomi bilan va bilim va kasb hunarni egallamay o'zining nasl nasabi bilim e, maqtanib yurgan yoshlarni qattiq tanqid qiladi unga uning fikricha bunday yoshlar bilan ijobiy fazilatga ega emas hosil bermaydigan mevasiz daraxtga o'xshaydilar deydi haqiqatdan ham o'tmish o'sha xalqimizning uh, ga shunaqa meros bo'lgan bir narsa mavjudki bu albatta bizning uh, shaxsan mana shu milliy o'zbekistonning taraqqiyotida mana shunday bir hunar kasb egallashning juda ham bir uh, katta e'tibor qaratilganligi juda katta ahamiyatga egadir mana hozirgi kunda hurmatli prezidentimiz shavkat miromonovich mirziyoyev yoshlarga alohida ularning kasb tanlashiga juda ham katta e'tibor berib kelmoqda jumladan yangi o'zbekistonimizda oliy e, o'quv yurtlarining juda ham e, ko'payib turli e, sohalarda ta'lim e, yo'nalishlari bo'yicha bakalavriat hamda magistratura mutaxassisliklari bo'yicha mutaxassisliklarning oshib borishi ularda talabalarni qabul kvotalarini kengayib juda ham ko'p o'sha şa, shakl ta'lim shakllari bo'yicha qabul qilish ham mana bunga asosiy misol bo'la oladi ayniqsa hozirgi paytda ta'lim tizimida ya'ni umumta'lim maktablarida ta'lim sifatini yaxshilash borasida o'sha mutaxassislarning sifatini salohiyatini oshirishga juda ham katta e'tibor qaratilmoqda va shunga yetarlicha sharoitlar yaratib berilmoqda misol qilib shuni aytishimiz mumkinki mana xalq ta'limi vazirligi oliy ta'lim vazirligi hamda mana shu mahalla maktab birgalikda hozirda mana shu maktablar o'rganilib u yerda olib boriladigan o'quvchilarga beriladigan bilim ularni kasb tanlashga bo'lgan e, layoqati yoki qiziqishlarini o'rganish maqsadida turli xil tadbirlar orqali mana shunday bir e, maqsadga erishish yo'lga qo'yilgan oliy ta'limda shu e, kasb tanlash jarayonida bir ba'zi bir xatoliklar osha abituriyentlar deymiz ular tomonidan yo'l qo'yiladi misol uchun qanaqa o'sha yaqin o'rtoqlarining qaysi bir o'quv yurtiga yoki qaysi kasbni tanlashiga qarab ular bilan birgalikda borishligi yoki bo'lmasa qayerda qaysi oliy ta'lim muassasasining qaysi e, ta'lim yo'nalishida kam abituriyentlarning hujjat topshirishlariga qarab ham ular xatoliklarga yo'l qo'yib natijada ikkinchi mutaxassislik yana tanlab qayta o'qib mana shu yo'ldan chiqib ketish holatlari yuz bermoqda shuning uchun buni o'sha mana prezidentimizning oltmish bir nol sakkiz sonli qarorida shu narsa ta'kidlanganki maktab o'quvchilarini ikki ming yigirma uchinchi yildan boshlab boshlang'ich sinf davridan keyin variativ shaklda ularni o'qitish jarayoni ko'zda tutilgan ya'ni o'sha qaysi kasbga layoqati bo'lsa mana shunga yo'naltirib ularga chuqur bilimlar berish ko'zda tutilgan hozirgi kunda oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi tizimidagi ta'lim muassasalari to'g'risida to'liq ma'lumotlar berish bo'yicha hamkorlik ishlari olib borilmoqda shu bilan bir qatorda muvaffaqiyatli insonlar ruknida muvaffaqiyatli insonlar tajribasi hamda muvaffaqiyatga erishgan o'quvchilar orqali hayotga o'z o'rni va mavqeiga erishgan insonlar hayot yo'li to'g'risida video roliklar berilgan psixologik maslahat ruknida esa mutaxassislar tomonidan o'quvchilarni kasb tanlashga fiziologik holatlarini e'tiborga olish zarurligi to'g'risidagi tavsiyalar va maslahatlar berilgan talaba yoshlarni to'g'ri kasb hunar tanlash dinamikasi quyidagicha talaba uning qiziqishi qobiliyati moyilligi to'g'ri kasb tanlaydi kasb mutaxassisliklari masalan sog'liqni saqlash misolida ko'radigan bo'lsak mutaxassisliklar terapevt oftamatolog pediatr mana shu shifokorlar misolida mana shunday ko'rinishga ega bo'ladi talaba yoshlarni kasbga yo'naltirishning amaliy yo'nalishlari quyidagicha talaba yoshlarni kasbga yo'naltirishning nazariy va metodik asoslarini tahlil qilish talaba yoshlarni kasbga yo'naltirishning ijtimoiy ahamiyatli moyillarini aniqlash talaba yoshlarni kasb hunarga yo'naltirishda yordam berish maqsadida shaxsni o'rganishning tashxis metodlarini ishlab chiqish talaba yoshlarni kasb tanlashga erkin yo'naltirishning mazmuni shakl va metodlarini belgilash talaba yoshlarni kasbga yo'nalish tanlashga yo'naltirishning shakl vosita va yo'llarini aniqlash talaba yoshlarni kasblar olamida yo'naltirishda yordam beruvchi hamda o'z individual imkoniyatlarini haqqoniy baholay olish ko'nikmalari zarur darajasini ta'minlovchi kasbiy axborotlar tizimini yaratish termiz davlat universiteti misolida oladigan bo'lsak ijtimoiy fanlar <laughs> fakulteti bitiruvchi bakalavriat yo'nalish talabalari ish bilan bandligi to'g'risida mana shunday so'nggi ma'lumotlarimiz mavjud e, fakultet tarkibidagi ta'lim yo'nalishlari boshlang'ich ta'lim va sport tarbiya ishi bo'lib bir yuz qirq ikki nafar e, bitirish arafasida mana shu ikki ming yigirma bir yigirma ikkinchi o'quv yilida bitiruvchilarimiz soni shuncha shulardan hozirgi kunda ishlab chiqarishda ishlaydiganlar işte, e, rasmiy ishlaydigan talaba bitiruvchilarimiz qirq uch nafarni tashkil etadi yaqindagina biz o'sha mehnat bozori ya'ni karyera kuni o'tkazildi termiz davlat universitetida unda yana 53 uch nafari shartnomalar imzoab o'z ish o'rinlarini topishga muvaffaq bo'lishdilar va navbatdagi ta'lim yo'nalishimiz fakultet tarkibidagi pedagogika va psixologiya ta'lim yo'nalishi bunda oltmish uch nafar bitiruvchi talabalardan hozirgi kunda olti nafari ishlaydi ana shu bizni o'tkazgan karyera kunida o'n ikki nafari yana o'z ish o'rinlarini topishga muvaffaq bo'ldi maktabgacha ta'lim yo'nalishi xuddi shunday bir yuz o'n ikki nafar bitiruvchi talabalardan o'n besh nafari ishlayapti o'sha şey, yarmarkamiz jarayonida yana oltmish besh nafar bitiruvchilarimiz e, ish o'rinlarini topishga muvaffaq bo'ldi jami ko'rsatkich mana shunday uch yuz o'n yettita bitiruvchi talabalarimizdan oltmish to'rt nafari ishlayapti va bir yuz o'ttiz nafari yana e, ish o'rinlari bilan shartnomalar tuzib aniq e, ish o'rinlarini topishga muvaffaq bo'ldi endi mana yaqindagina bo'lib o'tgan prezidentimizning video selektor yig'ilishida ham xuddi mana shu masala ko'rildi yoshlarni band qilish masalasi hozirgi eng dolzarb masalalarning biriga aylangan mana shu bo'yicha juda ham bir amaliy ishlar olib borilmoqda xalq ta'limi vazirligi oliy ta'lim vazirligi bilan hamkorlikda respublika bo'ylab xususan surxondaryo viloyatidagi maktablarning ham mana shu oliy ta'limda qamrab olinish masalalari bo'yicha umuman ta'lim sifati bo'yicha orqada ko'rsatkichlarga ega bo'lgan past ko'rsatkichga ega bo'lgan umumta'lim maktablari bilan e, amaliy ishlar ya'ni ularni o'rganish va ularga metodik jihatdan e, yordam berish bo'yicha ishlar olib borilmoqda bu bizda keltirib o'tilgan hozirgi kunda ellik dan ortiq maktablarimiz mana shu komissiya a'zolari tomonidan o'rganilib ularga mana shu o'quvchilarni ta'lim sifatini yaxshilash ularga shu kasb tanlashga ko'maklashish maqsadida ishlar olib borilmoqda mehnat an'analarining pedagog mohiyati shu kungacha ajdodlar tomonidan to'plangan tajribani yosh avlodga uzatish maqsadida uzoq tarixiy mehnat an'analarining metodologik asoslari tahlil qilindi olingan bilimlar natijasiga talab natijasida talaba yoshlarning nazariy tajribalari rivojlantirilib ularning amaliy tajriba faoliyatlari takomillashtirildi yangi avlod o'quv darsliklari mazmunidagi talaba yoshlarni kasb hunarga yo'naltirishda mehnat an'analaridan foydalanib tarbiyalash masalalariga ijtimoiy institutlar ham keng jalb qilindi termiz davlat universiteti ijtimoiy fanlar fakulteti birinchi ikkinchi uchinchi hamda to'rtinchi kurs talabalarining kasb hunarga yo'naltirishning pedagogik imkoniyatlarini o'rganish asosida uning aniq mexanizmlari ishlab chiqildi talaba yoshlar bilan uchrashuvlar seminar treninglar va mehnat yarmarkalari tashkil qilindi unda respublika viloyatlar shahar va tumanlar darajasidagi yirik tashkilot muassasa korxonalar va yirik tadbirkorlik subyektlari vakillari ishtirok etib talabalarning kasbiy qiziqishlari va mutaxassisliklari asosida bo'sh ish o'rinlariga yo'llanmalar berildi talaba yoshlar ongida mehnat an'analari va yangi kasbiy tushunchalarni muntazam singdirib borish tavsiyalarimiz xuddi quyidagilardan e, iborat ya'ni doimiy ravishda talaba yoshlarga respublikamizdagi turli xil kasb hunar egalari ish faoliyati manzillariga sayohatlar tashkil qilish oila mahalla oliy ta'lim muassasasi hamkorligida talabalarni kasb hunarga yo'naltirishda yangi kasblar haqidagi bilimlarini boyitib borishdan iborat endi mana xuddi shu maqsadda olib borilgan tadbirlarimizdan ilovalar ko'rsatmoqchimiz mana universitetda ikki ming yigirma ikkinchi yil yettinchi aprel kuni o'tkazilgan o'sha mehnat yarmarkasida mana shuncha bitiruvchi talabalarimiz bilan surxondaryodagi barcha mos ishlab chiqarish tashkilotlarining vakillari tashrif buyurib ular bilan juda ko'plab talabalarimizning ish bilan o'zlarining o'sha tanlagan kasbi bo'yicha ish o'rinlariga ega bo'lishga muvaffaq bo'lindi joylarda xuddi shu mazmunda turli tadbirlar olib borilmoqda masalan mana kitobxonlik va kasbim faxrim tadbiri bu surxondaryo viloyati qumqo'rg'on tumanida o'tkazildi unda biz ham ishtirok etib mahalla ota onalar birgalikda xuddi mana shu mavzuda qiziqarli ma'ruzalar hamda ishlab chiqarish vakillarini tashrifini ta'minlandi va juda ko'plab maktab o'quvchilariga kasb faollari bilan uchrashuvlar ularning mana shu tanlagan kasbi bo'yicha kerakli zaruriy ma'lumotlar berib borildi mana shu qisqacha tanlagan mavzumiz shulardan iborat e'tiborlaringiz uchun rahmat